Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Qo'ng'iroq chinqirig'idan uyg'onib ketdim. Soat endi 5:30 bo'lgandi. Telefonimni yoqdim. Hech kim qo'ng'iroq qilmabdi. Rosta, kim ham meni tunda bezovta qilardi? Tanishlar, kasbdoshlar uchun bu vaqt kech hisoblanadi. O'zim ham qiziqmanda, tez yuzimni yuvib kelib tikishga o'tirdim. Kechagi buyurtmani bitirishim kerak. Har qalay 1 so'm, 2 so'm. Mashinani taqillatmaslikka harakat qilib tikishni boshladim. Kelin kech uxlagan. Bir emas, ikkita yosh bolasi bor axir. Yarim soatlar tikuvdim, hovlidan supurgining shib-shibi eshitildi. Soat 7:30 o'rnimdan turdim. Ko'ylak bitgandi. Yoqalari, yenglari kashtali, yaltiroq kelinlar ko'ylagi. Qimmatbaho matodan. Juda chiroyli chiqibdi. Ichimdagi xursinlikni arang bosdim. Deraza orti kattagina bog'. Daraxtlarning oq pushti gullari bir-biriga qo'shilib, biram go'zal manzara hosil qilgandiki, shaftoli gulining bo'ylari o'sha yoqdan turib ham kishini mast qilardi. Bolaligimdan bahorni yaxshi ko'raman. Bir paytlar bahor choqlari o'sha bog'dan beri kelmasdim. Hozir bunday sayru tomoshalarga vaqt qayerda deysiz? Bir lahza mahliyo bo'lib qoldim. Ichkaridan ukamning ovozi qattiq-qattiq eshitildi. Qari qizi soat 9 gacha yotadi-yu, mening xotinim hammadan vaqtli turib, hovli supurishi, choy damlash kerakmi? Tursin o'rnidan uyam. Endi 18 yashar qizmas. U tengilarning bolasi maktabga boryapti. Hech bo'lmasa choyini o'zi damlab ichsin zahariga. Nimadir taraqladi. Dadasining ovozidan kichkina jiyanim yig'ladi. Kelinim uni ovutdi. Voy aylanay, bo'ldi, bo'ldi. Dadang seni urushmayaptilar. Ayamdan sado chiqmadi. Ortimga qaytdim. Maktabda biror nima yeb olarman. Bugun 6 soat darsim bor edi. Nonushta qilishga ham, tushlikka ham ulgura olmadim. Darsdan keyin bufetga kirsam hech narsa qolmabdi. Sekin-sekin uy tomon sudraldim. Avvallari uyda meni bir mo'jiza kutib turgandek oshqardim. Yillar o'tgan sari qadamim sustlashganday, bahor sabosi yuzimni siypalab o'tdi. Ko'chada ham daraxtlar chaman bo'lib gullagan. Lekin yo'lovchilar bunga beparvo. Shaxt bilan ko'zlagan manzillari tomon oshiqishadi. Ko'pchilik ishdan uyiga qaytmoqda. Yonimdan ikkita bolasini bog'chadan olib qo'shni kelin o'tib qoldi. Darsi erta tugagan shekilli, bozorlik qilishga ham ulguribdi. U bilan bir maktabda ishlaymiz. Boshlang'ich sinflarni o'qitadi. Yaxshi ayol. Qo'lidagi yuki og'irligini bilib uni chaqirdim. To'xtang Mavluda, qo'lingizdagini menga bering. Ha, yo'g'a, qo'yavering Ruxsora opa. Deb jilmaydi kelinchak. Bering, ikkita bola bilan qiynalasiz axir. Rahmat, dedi u. Keyin so'zsiz yurish noqulay bo'ldimi gap boshladi. Bozorda yuruvdim. Dadasi telefon qilib qoldilar. Ishdan kech qaytaman. Bolalarni ham olib ke deb. Ha, ikki bola bilan ishlash qiyin ekan. Hali unisi kasal bo'ladi, hali bunisi. Hali unisi xarxasha qiladi, hali bunisi. Lekin ishlamasangiz ham uydan chiqmay qolar ekansiz. O'zingizga qaramay qo'yarkansiz. Shuning uchun ishga chiqdim. Dadasi avvaliga rozi bo'lmadilar. Ha, zo'r bazo'r jilmayaman. Yo'lda qo'shnimizga kelin bo'lgan sinfdoshimning uyi bor. O'zi chiqib qolsa-ya degan xavotir aralash yerga qarab o'tdim. Xayriyat chiqmadi. Qizchasi paqirchada suv sepyapti. Bir o'ram sochi tebranib qo'yadi. O'g'li futbol o'ynayapti. Baqirib, chaqirib, terlab pishib to'p tepyapti. Bolalarini ko'rib uning sarguzashti esimga tushib ketdi. U maktabni bitirgan yili bir yigit bilan sevishgandi. Ota-onasi o'zlariga teng ko'rmay, yigit yuborgan sovchilarni qaytarishdi. Lekin sinfdoshim sevgisiga sodiq bo'lib, o'sha yigit bilan qochib ketdi. Institutga endigina kirgandi. O'qishini ham tashladi. To'g'ri qilgan ekan. Mana, endi 4 bolaning onasi bo'lib o'tiribdi. Undan keyingi hovlida mahallamiz ko'z-quloqi turadi. Kimning kelini homilador, kimning qizi arazlab kelgan, hammasidan xabardor. U Mavludadan eriyu, qaynona qaynotasini, o'zining ota-onasiyu, yonidagi bola chaqalarini obdon so'rab bo'lgach, menga indamaygina ko'z tashladi. Sen yaxshimisan? Ayang yaxshimi? Ha, yonidan o'tarkanman, menga achingandaymi, jirkangandaymi qaraganini, hatto Mavludaga g'alati ishora qilganini ko'rib qoldim. Uning 3 qizi, 2 o'g'li bor. Katta o'g'li mening sinfdoshim. Alohida uyda yashaydi. Kichik kelini o'zi bilan birga. 3 qizi bor.
ikkitasi gap so'z bilan to'y bo'lganini eshitgandim. Ikkalasi ham tinib tinchib ketish shekilli. Uyga kirsam opamlar kelishgan ekan. Ko'rishib bo'lgach, ularning yoniga o'tirmadim. Ukamning ertalabki gapi esimga tushib, kelin bilan birga xizmat qildim. Oshxonada jiyanlarimning vag'ur-vug'uri bilan kelinim ikkovimiz tamaddi qilgan bo'ldik. Xonamga kirsam, men ertalab tikib qo'ygan ko'ylak joyida yo'q. Egasi olib ketgan hoyna-hoy deb o'ylab uyquga yotdim. Ertalab yana telefon soati chinqirig'idan uyg'ondim. Tez turib ko'cha eshigini ochdim. Hovliga suv sepdim. Kelin turguncha supurib qo'ydim. Yana tikishga o'tirdim. Bugun bir hamkasbim uchun zamonaviy fasondagi kostyum yubka bichdim. Eri allaqanday katta joyda amaldor. Bir o'g'il bir qizi bor. Birni kiyib birni yechadi. Qayg'u g'ami yo'q. Maktabda ham ermakka kunini o'tkazish uchun ishlaydi. Libosni bichdim u tikishga ulgura olmadim. Soat 7 bo'layotgandi. Oshxonaga borib nonushta tayyorladim. Ayam o'rnidan turib keldi. Bechora ayamning yuzidagi ajinlar kechagidan da ko'payganday ko'rindi ko'zimga. Sut pishirib oldiga qo'ydim. Non to'g'rab yeya boshladi. Aya, ko'ylakni egasi olib ketdimi? Deb so'radim yoniga o'tirib. Qanaqa ko'ylak? Ha, anam yaltiroqmi? Ha, olib ketdi. Puliga moy olib keldik. Uyda moy qolmagan ekan. Ha, damim ichimga tushib ketdi. Har safar shunday bo'ladi. Mening buyurtmam bitishiga uyda nimadir tugab turadi. Nonushta qilib bo'lgunimizcha oshxonaga ukam ham, kelinim ham kirishmadi. Idishlarni yuvib qaytayotganimda ukamning uyidan kelinimning ovozi eshitildi. Kelin bo'lib tushganimga 4 yil bo'ldi. Bitta uzuk olib berganingiz yo'q. Ikkita qo'chqorday o'g'il tug'ib berganimga rahmatingiz shumi? Odamlarni erlari har bayramda tilla sovg'a qiladi. Tuxsa-ku komplektlar olib berishadi. Men bilmayman. O berasiz shuni. Orada ukamning g'ong'illagani eshitildi. Jiyanim yig'ladi. Kelinim bolasiga "O'chiray" deb davom etdi. Juda bo'lsa o'sha mehribon opangiz bir oy maoshini ro'zg'orga berar? Nima? Faqat siz uni boqishingiz kerakmi? U ham qarashsin-da, tekin yeb yotavermay. Xo'rligimni arang bosib ichkariga kirib ketdim. Ammo kelinning baland ovozi bu yerga ham baralla eshitilardi. Erga tegib ketmaydimi endi? O'tiravermay. Izzati bitmadimi? Yo'qolsa, xonasini bolalarga berardik. Ikkita bola bilan ikki xonada yashash jonga tegdi. Zumda kiyinib, pardoz ham qilmasdan ko'chaga yugurdim. Maktabga borarkanman, kelinimning so'zlari quloqlarim ostida jaranglardi. U chekki qishloqdagi uzoqroq xolamizning qizi. Otasi yo'q, ancha yillar avval vafot etib ketgan. Maktabni bitirganidan keyin onasi menga shogirdlikka olib kelgandi. Aylanay, biz buni katta o'qishlarda o'qita olmaymiz sizlarga o'xshab. Hech bo'lmasa bir hunar o'rgansin. O'sha yili ukamni uylantirish tashvishida edik. Uyatchan, kamgap, mehnatkash qizligi uchun men kelinlikka tavsiya qilgandim uni. Yangi kelinligida biram yaxshi edi. Qo'limni sovuq suvga urdirgani qo'ymasdi. Men tikib bergan yaltiroq ko'ylaklarni kiyib, opajon, opajon deb bir gapirib o'ngulardi. Bolali bo'lib tug'ruqxonadan kelgach uyiga kirdim. Jiyanimni bir ko'ray deb qo'l uzatsam, chaqaloqni zo'rqa qo'limga berdi. O'shandan beri muomalasi kundan kunga sovib boryapti. 4 soat darsim bor edi. Tugatib uyga bordim. Kelinimning qovog'i shishgan, onam ma'yus. Nima bo'lgan bu uyga o'zi? Hammalari bir bo'lib yig'lashganmi? Qo'limni yuvib kelib, so'riga onamning oldiga chiqdim. Kelinim birlagan oshni taq etkizib dasturxonga qo'ydi-da, o'zi o'tirmay ketib qoldi. Sovigan choy bilan osh yedim. Nimagadir yuragim bezilladi. Oylik olmadingmi? Deb so'radi onam. Yo'q, hali vaqt bor-ku. Tezroq olganingda yaxshi bo'lardi. Bozorlikning barakasi uchib turibdi. Bu yoqda unni ham tagi ko'rinib qoldi. Ukangni bolasi kasal bo'lganida birovdan qarz olgan ekan. Shuning uchun yaxshi, dedim gapni kalta qilish uchun. Erta indin oylik berar, yo bo'lmasa tikkanlarimdan tushib qolar. Onamning chehrasi ochildi. Oylik maoshga hali erta bo'lsa-da, ertasi kuni allaqanday umid bilan maktab kassasiga bordim. Kassirimiz Umrzoq aka hech gap yo'q deb ikki qo'lini yoydi. Yo'lakda ayol o'qituvchilar gaplashib turishgan ekan. Tarixchi hamkasbimiz Saltanat opa menga qarab so'z qotdi.
Oylikdan xabar olgani keluvdingizmi, aylanay? Ha, sizga oylikning nima keragi bor ekan? Dedi u boshimdan oyog'imgacha razm solib. Indamadim. Bu ayolning alini alamini validan olish odati bor edi. Hozir bolalar darsini eshitishmagan yoki gap qaytarishgan shekilli menga yopishyapti. Bizga o'xshab 3-4 ta bolangiz, eringiz, ro'zg'oringiz bo'lmasa, bir boshingiz, bir o'zingiz, buning ustiga tikish qilib pul topsangiz, shuncha pulni nima qilasiz? Gapini eshitmaslikka olib tez-tez yurib ketdim. Yonidagi o'qituvchilar, "Hay opa, obbo, bekor qildingiz" deb qolishdi. "Ha nima rostda? Tavba, burnidan baland gapira olmaymanmi? Shuning yonini olishlaring nechi?" Salima opa 1.5 stavka dars beradi. Yarim stavkasini direktor bilan urushib talashib olgan. Eri amaldor namo. Uyda bitta kelini bor. U ham bekor o'tirmay, uyning oldida bozorcha qiladi. Shunga qaramay, nuqul pulga zoriqib norozilanib yuradi. Uyga kelib, buyurtmalarimning pullarini onamga olib chiqib berdim. 1-2 kunda oylik berarkan, ungacha yetib turar dedim. Onam pulni indamay oldi. Bugun havo billurday toza, chertsang jaranglaydiganday. Havoning lahzadagi o'zgarishidan kayfiyatim yorishib, kunduzgi dilxiralik yodimdan ko'tarildi. Onam meni kutib o'tirgan ekan shekilli, xonasidan chiqib, men bilan oshxonaga yurdi. Ukamning xonasidan kelinimning jiyanlarimga baqirgani eshitildi. Onam oshxonaga borib, ovqat isitib choy damlab berdi. Anchadan beri bunday qilmasdi. Hayron bo'ldim. Yonimga o'tirdi. Kech qolganimni so'radi. Hayronligim oshdi. Taftishchilar kelayotgani sababli kechga qolganimni aytdim. Onam ovqatlanishimga zavq bilan termilib turib, sekin gap boshladi. "Seni bugun yaxshi bir joydan so'rab kelishdi." Onamdagi o'zgarishning sababini endi tushundim. To'g'risi hayajonlandim, chunki bunday gaplarni eshitmay qo'yganimga ancha bo'lgandi.